Arxivlar davlatning tarixini o'zida mujassam etgan hujjatli asosga tayangan yirik axborot manbaidir. So'nggi yillarda arxiv tizimini takomillashtirish borasida amalga oshirilgan ishlar haqida dastlab to'xtalib o'tsangiz. Aynan sohadagi eng katta islohotlarimizni bizda ko'proq 2019-yilda amalga oshirildi. Ya'ni prezidentimiz tomonlaridan sohaga oid bo'lgan juda ham katta farmon imzolandi, qaror imzolandi. Mana shu hujjatlardan keyin bizda juda ham katta islohotlar boshlandi. 1911-yildagi oid bo'lgan hujjatlarimiz hozir mana 3 fondni biz ochiq turdagi fondga o'tkazdik. Hozir mana bizning ko'p tarixchilarimiz endilikda bemalol bu hujjatlardan hech qanday to'siqsiz foydalana olishadi. O'tgan yili 2021-yildagi holat bo'yicha aytadigan bo'lsak, u yerda 41-45-yilga oid bo'lgan fondlarni biz ochgan edik va mana shuning natijasida ham juda ham ko'p statistik ma'lumotlar o'zgardi. Chunki tadqiqot ishlari ko'paydi. Hozir mana shu ishlardan keyin ham mana shu arxivimizda ham o'zingiz guvohi bo'lishingiz mumkin. Tadqiqotchilar soni, umuman shu o'quv zalidan foydalanuvchilar soni keskin ortib ketgan. Bugungi kunda o'z arxiv agentligi tizimida 14 ta hududiy boshqarmalar, 103 ta davlat arxivlari hamda ularning filiallari xalqqa xizmat qilib kelmoqda. Shuningdek, yurtimizda hokimliklar huzurida tashkil etilgan 109 ta shaxsiy tarkib hujjatlari idoralararo va 11 ta nodavlat arxivlar ham faoliyat yuritmoqda. Markaziy Osiyodagi eng boy arxivlar aynan O'zbekiston hisoblanadi. Nimaga? Chunki bizda 9-asrdan boshlanadi hujjatlar. Qadimiyligi. Umuman olganda respublikamiz bo'yicha hozirgi kunda mana 9 millionga yaqin milliy arxiv fondiga, ya'ni 9 million saqlov birligidagi hujjatlar milliy arxiv fondiga kiritilgan hujjatlar hisoblanadi. Va bulardan tashqari agarda jami vaqtinchalik hujjatlar, shaxsiy tarkibga oid hujjatlar bilan qo'shib oladigan bo'lsak, bularning soni 16 millionga ham yetib borgan. Ya'ni bizda juda ham katta miqdordagi hujjatlar saqlovi bor. Sir emaski, umuman mana shu tizimda yosh kadrlar kam edi. Asosiy muammo ham shunda edi-da. Umuman yillar davomida ushbu muammoni bartaraf etish bo'yicha qanday ishlar qilindi va hozirda bu ko'rsatkich qanchani tashkil etyapti? Bizdagi kadrlar ancha yoshargan. Buni sababi bor, chunki sohaga axborot texnologiyalari joriy etilmoqda. Xolisizmi, xolamaysizmi? Har bitta o'sha jarayonlarimiz hozir avtomatlashtirilgan. Bunga ko'proq yoshlarimiz ko'nikish onsoroq bo'lyapti. Shuning uchun ham yoshlarni jalb qilish tezlashgan. Va yana bir sababini aytishimiz kerak, bizda oliy ma'lumotni beradigan oliy o'quv yurtlari ham ko'paygan. Bu o'quvchilarimizga nisbatan yaxshi ko'rsatkich, bizga havas bilan boqishadi, chunki sohaga kadrlar yetishib berish jarayoni ham ancha jadallashgan bizda. Mana misol uchun 30 yoshgacha bo'lgan xodimlar soni hozir mana bizda 30%ga yaqinlashib qoldi. Bugungi kunda o'z arxiv agentligi tizimida hujjat ayirboshlash, elektron hujjat aylanishi tizimi orqali yuritilib saqlanayotgan axborot resurslari bo'yicha elektron bazalarni yaratish, hujjatlarni raqamlashtirish ishlari amalga oshirilyapti. Aytish joizki, tizimning moddiy texnik bazasi ham bosqichma-bosqich rivojlantirilmoqda. Mana shu yutuqlarni sarhisob qilganimizda arxiv sohasidagi moddiy texnik bazani yaxshilanishi, yangi binolarni ishga tushishi, umuman sohaga yangi texnologiyalarni joriy etilganligini ham ko'rishimiz mumkin-da. Shular haqida ham to'xtalib o'ting. Juda ham to'g'ri ta'kidladingiz, chunki moddiy texnik bazasini rivojlantirmasdan turib biror bir natijaga erishish qiyin, ayniqsa arxiv sohasida. Mana shundan kelib chiqqan holda bizda deyarli har yili 3-ta 4-ta katta bo'lgan binolar ochilyapti. Mana misol uchun bu ham bayram arafasida 9-iyun asosan. Xuddi shunday. Arxivlar kuni arafasida topshiriladi foydalanish. Juda ham to'g'ri. Oldinlar arxiv deganda to'g'risini aytishimiz kerak. O'sha juda ham bir pastqam bo'lgan binolar ko'z ostimizga kelgan, sharoiti og'irroq bo'lgan. To'g'ri, bunaqa eski qorong'i binolar tushuniladi. Xuddi shunaqa. Mana misol uchun 9-iyun mana shu yili biz Navoiy viloyatida ham katta bo'lgan shu viloyat davlat arxivini yangi holatda topshiramiz. Bu ham bir juda ham yaxshi jarayon, hali mana guvohi bo'lishlik mumkin, sharoitlar tamomila boshqacha. Yoki bo'lmasa mana o'tgan yillarni agar eslaydigan bo'lsak, o'tgan yil ham biz 4-ta katta bo'lgan davlat arxivini foydalanishga topshirdik. Yangi bino, yangi sharoitlar. Bir yilning o'zida. Bu yilning o'zida ham biz mana hozir bu sonini ham biz aytib o'tishimiz mumkin, 3-ta davlat arxivini biz tayyor holatda topshiramiz. Balki yil oxirigacha ham agar ulguradigan bo'lsak, yana bir davlat arxivimizni binosi hozir xususiy sherikchilik
ya'ni davlat xususiy sherikchilik asosida hozir jarayonni boshlaganmiz. Bu jarayonni ham biz yakunlasak yangi yana o'sha Zarafshon Navoiy viloyati Zarafshonda ham biz yaxshi bo'lgan mana shunday sharoitdagi ega bo'lgan arxivni ham topshirishga erishishimiz mumkin. Arxivlar fondini boyitish bo'yicha ham qator ishlar amalga oshirildi. Xususan chet davlatlarda saqlanayotgan O'zbekiston tarixiga oid bo'lgan arxiv manbalarini O'zbekistonga keltirish va arxivdan joy olish bo'yicha qator ishlar amalga oshirilyapti. Aynan misol tariqasida aytishimiz mumkin. Mana Turkiya bilan o'zaro hamkorligimiz natijasida biz Turkiya davlatidan 150 dan ortiq, ya'ni O'zbekistonga tegishli bo'lgan arxiv hujjatlarini nusxasini qaytarib olib keldik. Bu yerda yaxshi tomoni shuki, mana misol uchun bizni tarixchilarimiz, tadqiqotchilarimiz endilikda Turkiya davlatiga borib, xarajat qilib, u yerda tadqiqot ishlarini amalga oshirmasdan mana shu bizning arxivimizga kelib, bemalol ushbu hujjatlardan foydalanishlari mumkin. Ilmiy ish jarayonlarida ham bu qo'l kelyapti. Albatta. Ayni yo'nalishda xorijiy mamlakatlar bilan hamkorlik yaxshi yo'lga qo'yilgan. Kadrlar masalasida-chi? Kadrlar almashinuvi tajribasini orttirish masalasida-chi? Bizning hamkorligimizning eng asosiy o'sha elementlardan biri ham shu, ya'ni u yerdagi tajriba bilan almashish. Mana misol uchun Koreya bilan ham bizni hamkorlik aloqalarimiz mavjud. Mana bu yil o'zida biz mana shu hamkorlik natijasida kadrlarni elektron arxiv yo'nalishi bo'yicha ham malakasini oshirishga erishdik. Ya'ni u yerdagi mutaxassislar kelib bizni mutaxassislarimizga o'z tajribalarini o'rgatishdi. Umuman yangi taraqqiyot davrida axborot kommunikatsiya texnologiyalarini sohalarga joriy etish bu rivojlanishga olib keladi. Umuman arxiv sohasida ham raqamlashtirish, aktini joriy etish muhim hisoblanadi. Bu boradachi qanday ishlar qilinyapti, yutuqlar? Axborot kommunikatsiya texnologiyasi bu har bir sohaga kirib borgan yo'nalish bizga kelib tushadi. Shuning uchun biz hozirdan boshlaganmiz raqamlashtirish jarayonini. Ya'ni mana o'zingizga ma'lum avvallari fuqarolarimiz biror bir arxivdan qandaydir ma'lumotnoma olmoqchi bo'lsa yoki xizmatdan foydalanmoqchi bo'lsa, navbatlar mana shu arxiv o'zida ham navbat kutishlari juda ham ko'p edi. Nima bo'ldi? Ya'ni biz shunday qildikki, mana shu jarayonlarni avtomatlashtirdik. Hozir mana deyarli ko'rsatayotgan xizmatlarimizni deyarli barchasi 95% onlayn ko'rinishga o'tkazilgan. Ya'ni hozirda fuqaroimiz hech qaysi arxivga borib yurishmaydi. Xohlasa onlayn o'sha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yoki bo'lmasa o'zlariga yaqin bo'lgan davlat xizmatlari markazlari orqali bizga murojaat qilishlari mumkin. Avvallari tadqiqotchilarimiz o'quv zaliga kelish uchun ruxsatnoma olishardi. Ruxsatnoma olish uchun oldin ariza berishardi. 3 kun kutishardi uni. Keyin ruxsat bo'lgandan keyin yana kelishardi. Hozir endi kelish hojati yo'q. Ya'ni onlayn ravishda ruxsatnomani olib, bemalol bir kun ichida bu, ya'ni jarayon tezlashtirdik, avtomatlashtirish hisobiga va mana hozir bemalol bizning o'quv zallarimizda, arxiv o'quv zallarida bemalol foydalanishlari mumkin ruxsatnomani onlayn olib. Va yana bir yaxshi jihati ham bor. Xizmatlarimiz avvallar an'anaviy bo'lganda 30 kun bo'lgan. Hozir mana shu 30 kun 5 ish kunigacha qisqargan. Juda ham katta orasi. Nimaga? Chunki mana shu jarayonlar avtomatlashtirish jarayonida bo'lgan erishilgan bu natija deb bilaman. Bugungi kunda O'zarxiv agentligi tizimida 103 ta davlat arxivlari faoliyat yuritadi va eng salohiyatlisi va eng yirigi O'zbekiston Milliy arxivi hisoblanadi. Nafaqat O'zbekistondagi, balki Markaziy Osiyodagi eng qadimiy tarixiy hujjat aynan mana shu arxivda saqlanadi. Bu haqda biz mutaxassisdan to'liq ma'lumot olamiz. Dilbar opa, bizga mana shu O'zbekistondagi eng qadimiy arxiv hujjat haqida ma'lumot bering. Albatta, bajonidir. Mana hozir mana qo'limdagi mana asl nusxa hujjatimiz bu. Bizani iftixorimiz O'zbekiston Milliy arxivida necha yillar davomida ehtiyotkorlik bilan saqlanib kelayotgan 9-asrga oid ma'lumotlarni o'zi jamlagan o'sha Ismoil Samoniylar davriga oid tarixiy hujjatlarimiz. Bunaqangi tarixiy hujjatlarimiz bizani O'zbekiston Milliy arxivida juda ham nihoyatda ko'p.
Endi uzunligi asosan mana shunaqangi rulon shaklida saqlanmoqda. Biz hozir asosan shunaqangi noyob tarixiy alohida qimmatli hujjatlarni elektron shaklini yaratish ishlari ustida ish olib bormoqda biz. Aynan arxivga tadqiqotchilar kelib murojaat qilib shu hujjatlar bilan tanishmoqchi bo'lganda, aynan ularga o'sha elektron nusxasini ko'rsatamiz. Va o'sha elektron nusxasini tanishgandan keyin o'ziga o'sha o'ziga tegishli bo'lgan joylardan nusxa zakaz qilib olishi mumkin bo'ladi. Bugungi kunda bizning arxivimiz fondlarida 3 million saqlov birligidan ziyod hujjatlar saqlanib kelinmoqdaki, ulardan 1 million 800 mingi bu doimiy saqlovdagi O'zbekiston Respublikasi Milliy Arxiv Fondiga kiritilgan hujjatlarimiz. Mana ilgari aytgandek, mana eng dastlabkilar 9-chi asrdan tosh bugungi kungacha bo'lgan davrdagi yurtimiz tarixini o'zida aks ettirgan noyob hujjatlar. Arxivchilarimizning asosiy vazifasi mana shunaqangi tarixiy hujjatlarni umuman olganda har bir kunimiz tarix. Umuman hujjatlarni jamlash, hisobini olib borish, ularni saqlovini ta'minlash va albatta ulardan oqilona foydalanishni tashkil etishimiz kerak. Nafaqat bizning yurtdoshlarimiz, balki chet el tadqiqotchilarining ham qiziqishi nihoyatda katta. Bizda O'zbekiston Milliy arxivida maxsus xona ajratilgan, shu tarixchilar, tadqiqotchilar uchun alohida o'quv zalimiz bor. Alohida xodimlar, mutaxassislar biriktirilgan. O'tta tegishli shart-sharoitlar yaratilgan. Mana har bitta tadqiqotchi kelsa bemalol o'zini xohlagan, qiziqtirgan mavzusi bo'yicha tadqiqot ishlarini olib borishlari mumkin. Bunda albatta arxiv mutaxassislari tomonidan bepul tarzda konsultatsiyalar beriladi, uslubiy amaliy yordamlar ko'rsatiladi. Bizani vazifamiz ham bu hujjatlarni faqat saqlabgina saqlovxonada turish kerak emas. Ulardan har taraflama oqilona foydalanishimiz kerak. Xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz bu hujjatlarni ko'rish kerak, o'rganish kerak va o'ziga tegishli xulosa chiqarish kerak. Bejizga aytilmagan, o'tmishga qarab kelajakka rejalar tuzish mumkin. O'zbekiston Milliy arxivi shunaqangi muqaddas dargohki, aynan shu yurtimizning boy tarixini o'zida mujassam etib, bizning arxivda ham 100 dan ortiq mutaxassislarimiz bugungi kunda faoliyat olib borishmoqda. Ular albatta bu hujjatlarni saqlash jarayonida ularni restavratsiya ishlarini amalga oshirishadi. Albatta, vaqt o'tgan sari vaqt ham hujjatlarda o'zini izini qoldiradi, xuddi insondagi. Shunaqa restavratorlarimiz, mohir restavratorlarimiz qo'lida arxiv hujjatlariga ikkinchi umr beriladi. Restavratsiya laboratoriyasini biz o'zimizcha hujjatlarimizni gospitali deymiz. Ya'ni zararlangan, shikastlangan hujjatlar kiradi-da, qaytishda ularga ikkinchi umr berilib, ta'mirlangan holda chiqib, yana shu tadqiqotchilar e'tiboriga havola etiladi. O'zbekiston Milliy arxivida bugungi kunda 11 ta bo'lim bo'lib, eng asosiy bo'limlardan biri hujjatlarni saqlash, ta'minlash laboratoriyasi hisoblanadi. Bugungi kunda bu yerda ko'rib turganingizdek, kasb fidoilari mehnat qilishmoqda. Bu yerda asosan hujjatga ikkinchi umr beriladi. Gulmira opa, restavratsiya jarayonlari haqida bizga ma'lumot bering. U qanday amalga oshiriladi? Bo'limda ko'rib turganingizdek, hujjatlarni holatda tiklash ishlari olib boriladi. Bizga bu hujjatlarni saqlovxonalarimizda, o'zimizda Milliy arxiv fondida saqlanayotgan hujjatlarni ma'lum bir fondda saqlovxona xodimlarimiz tanlab olib, o'sha fondni ichida restavratsiyaga muhtoj bo'lgan hujjatlarni saralab yig'ib olib va bizga laboratoriyaga olib tushadi. Laboratoriyaga kelib tushgan har bitta hujjat mana ta'mirlovchi xodimlar tomonidan birma-bir ko'rib chiqilib, tekshirib olinib, ana undan keyin ishlar ko'lami olib boriladi. Mana bunday uskunalarni ham ko'ryapmiz-da, bulardan foydalaniladimi restavratsiya jarayonlarida? Restavratsiya jarayoni o'zi asosan qo'l mehnati hisoblanadi. Qo'l mehnati orqali hujjat har bitta varoqlar ishlov berilib o'tilgandan so'ng, albatta bu jihozlarimizdan foydalanamiz. Misol uchun mana bu jihozimiz bizda press uskunasi hisoblanadi. Bunisi ham press uskunasi, faqat bittasi qo'l pressi, bittasi mexanik press hisoblanadi. Bu presslarimizda hujjatlarimiz har bitta varoq ishlov berilib bo'lgandan so'ng 24 soat mobaynida press uskunasida hujjat turadi bir kun davomida. Ya'ni hujjat bundan olingandan so'ng dastlabki va
undan keyingi holatni ko'radigan bo'lib olganingizda orasida ancha-muncha farq seziladi. Demak, bu yerda hozir aynan o'sha tiklash jarayonlari amalga oshirilyapti. Aytib o'tganingizdek, qo'l mehnati asosida, ya? Aynan qanday hujjatlar? Bu hujjatlarimizda 1800-1900-yilga oid hujjatlar bo'lib, yuqorida aytib o'tganimdek, ma'lum bir fondni tanlab olib, o'sha saqlaxona xodimlarimiz olib tushib berishgan. Shu yo'nalish bo'yicha hujjatlarni tekshirib olib, varoqlarini ko'rib chiqib, mana bu yerda hujjatlarni birma-bir analiz qilish holatlari olib borilyapti. Hujjatni o'ziga qarab turib, ko'rinishiga qarab turib, zarar ko'rilganlik darajasini o'rganib, aniqlab chiqib va bunga kerakli choralar qo'llaniladi. Bu yerga tiklab bo'lmaydigan hujjatlar ham keltiriladimi? Tiklab bo'lmaydigan hujjatlar ham mavjud. Bu tiklab bo'lmaydigan hujjatlarni laboratoriya bo'lim mudiri hamda saqlovxona bo'lim mudiri tomonidan ko'rib chiqilib, uni foydalanishga yaroqsiz holatga keldi degan akt tuziladi va u saqlovxonada yana davomiy tarzda saqlanib boriladi. Yana bir muhim jihat, O'z arxiv agentligi 2009-yildan xalqaro arxivlar kengashiga a'zo bo'lib, muntazam ravishda xalqaro konferensiyalar, kongresslarda ishtirok etib kelmoqda. Respublika davlat arxivlarida saqlanayotgan qimmatli hujjatlarning umumjahon ahamiyati e'tirof etilib, xalqaro ro'yxatga kiritildi. Ushbu anjumanlardagi O'zbekiston arxivlari vakillarining ishtiroki dunyodagi arxiv ishi sohasini rivojlantirishga qaratilgan yangicha yondashuvlar, metodologiyalarni respublika arxivlariga joriy etish, xodimlarning malakalarini oshirish, tajriba almashish, O'zbekiston arxivlarining boy tarixiy merosini dunyoga tanitishga xizmat qiladi. Bir so'z bilan aytganda, arxivlar siz u biz ko'rmagan qadim tarixdan to bugungacha bo'lgan davrning tilsiz guvohidir. Unga bo'lgan munosabat tarixga, millat o'tmishiga bo'lgan e'tibordir.